Gentra mashina Custom Cobalt ikkisi легенда 16. Modadan ham qolmaydi. Vallahi magnetolar ko'ngli protektorlar boshqachadim. И diskamiz ham garantiyali, shu 2 yil garantiya beramiz. GM yozuv, PM yozuv deydilar, to'g'risi u yozuvni yozaveradi u Xitoyda. Xohlasang adingni ham yozib beradilar bu yerdan. Lekin sifat sifat baribir ham. Og'a, o'zingizga yoqdimi? Og'am bizani yana na подписчики shuda bizani kuzatib keltirgan niyat yaxshi, niyat yaxshidan baribir ham. Shudan narsa olaman deb planlashtirib yurgan ekan, meni ko'rib o'zi yana bir kun keldi. Yonimizga keldilar. Xudo xohlasa, ko'ngildagi narsa faqat saqlab berdik. Narxlar ham narsadan rozimisiz? Çok iyi oldu. Rahmat. Yoqdimi sizga? Maşdan. Mashinani ochdi, mashin yumshadi deb turibdilar, rullar qatib qatib ekan, rullar ham. Shuning uchun sifatli narsa baribir hamma tarafini ta'sir etadi. Xudo xohlasa, kilometr berish bo'yicha ham, yumshoqlik bo'yicha ham javobini beramiz og'a. Siz hozir bir подарка larni saqlab beramiz, набор etib, yaxshi kunlaringizni ishlatib bizga rahmat aytib yursangiz bo'ldi. Hozir men adım ham qatlamay, ikkimizning adimiz profil ekan, ma'nosi. Yana balon qaraytiradi bu, belgi tili. Shuncha pul to'ladingiz, sabrli olasiz, yana sabr deb qo'yibdi. Yaxshi kunlar eding, Sardor aka. Xudo xohlasa, buni крест tashiydigan yerinden biz yana kelasiz, o'zlarimiz aytib beramiz. Emin ya bir 10 ming, 15 ming kilometrdan bu yana tashlab turish kerak bo'ladi. Ömrü uzoq bo'lib, cho'p ko'lib, top toza bo'lib yuriydigan bo'ladi. Rozimisiz, Sahir og'a? Yaxshi og'a, yaxshi kunlar eding. Xudo xohlasa, jo'ra yor do'stlar ham bizani taklif etadi. Iso. Katta rahmat. Yaxshi og'a, yaxshi, rahmat. Kelaverasizlar, xizmatdamiz. Alloh taolo. Sardor aka, yaxshi, sog' bo'ling. Yaxshi kunlar eding. Kelaverasizlar. Tilaklaringiz. Tilaklaringiz yo'q. Tilak yo'q. Shu Gentra родной и Cobalt родной diska haqida dim ko'p спор lar bo'ladi. Nechun desangiz zamoni bizani Qo'shtirnoq ichindagi tadbirkorlar bir diska bir sotish nima desam ekan. Trendga chiqib ketsa, shu diskani сразу arzon varianti, ko'p pul qoladigan varianti, sifati umuman qiziqtirmaydigan variantdan girib tashlaydilar. Keyin odamlarda fikr paydo bo'ladi. Родной emas bo'lsa, уже не то deb. To'g'ri. Hamma ya besh barmoq deng emas deganning не то lari bor. Bizlarga kelsangizlar, sizlarga Formula Plusni 2 yil garantiyali diskasini qo'yib beramiz. Kerak bo'lsa, shunda ayting, zavoddan zo'r shu diska. Biz ko'p sinab ko'rganmiz. 4-5 yil bo'ldi qo'yib yurgan klientlarimiz ham bor. Xudoga shukr, hali bir yeri bir tiqqa boshqa bir o'zgargan yeri yo'q. Rang ham o'zini yo'qotmaydi. Hozir Gentramiz ham shuning 15 lik atib berdik. O'zi avtomat ekan, просто lyuks sizgan varianti. Isimiz ham dim boshqacha quruq nashunda ham bizada havo bir qor yog'ib bersa dim yaxshi bo'lar edi deymanman, lekin qor yog'sa mening balonlaringizda уже yursangizlar bo'lmaydi. Balonni ahvolini qaranglar, уже типа qamagandan ko'p avariyalar, ko'p baxtsiz hodisalar to'g'risi shu narsadan kelib chiqadi. Avvalo Xudo saqlasin, lekin balon katta sababdan bu avariya bo'lishidan tormoz tutmay qoladi. Endi shu qirchilik o'tirganlar risk tormozda tutmay qolganidan doyib ketgan. Balonlaringizga bir qarab qo'yishlaringizni tavsiya etamiz. Shunda desa qishda to'g'risi rezinka o'zi odam qotib qolibdi. Bu rezinkalar qotib battar ishlamay boraveradi. Balonni расход ini dan qochsangiz, ходовой ingiz, mashinangizdagi takir tukur ko'p narsalarni akkalib chiqaradi bu. И hayotingizga xavf soladi. Chunki balonni to'g'risi bunday tepa holatdagi balon sizga yo'lda daningizni atib bera olmaydi. Albattaki 10X mashinamizga 205 60 16 размер da Minerva balonlarni qo'yib berganmiz. Bir shuna bir e'tibor berasizlar. Xudo xohlasa, mashin egasini aytishi bo'yicha dim yumshadi. Xizmatdamiz 24/7. Kelaverasizlar, balon markaz Delmar mijozlar foydasini ishlaydigan do'kon. Xizmatdamiz. NX3 mashinamizga Aeroride balonlaridan qo'yib berganmiz. Hali buni hozir qoraytirib, cho'tka etib taqdimiz. Chiroyli etib, bilasizlar, biza yuvib, sirib, qarab, vajimizni mazolatib berib beramiz. Mashina Xudo xohlasa dim zo'r bo'ldi bu. Размер ham, o'zi ham, ko'rinishi ham. Kelaverasizlar, xizmatdamiz. Aytganimizdek, yangi скидка miz bo'yicha turgan balonlardan to'g'risi foydalanib qolinglar. Narxlarni surishtiringlar. Нормальный balonlarcha so'mga qiling, и shundan bilib olishingiz mumkin. Necha so'm biza sizlar uchun foyda berib turibmiz. Kamida 300-400 ming so'm foydasi bilan sotib olasiz hozir shu balonni. Hali diskalada turib edi. O'zinikini olib, o'rnina 17lik Redline Premier diska qo'yib berdik. Bu holatda gofra balonlari bilan Xudo xohlasa cho'kka olib, yumshoqlashib turdi. Demak, shuning sifatli xizmatga kerak bo'lsa, balon markaz Delmarga kelaverasizlar. Biz 24/7 xizmatdamiz. Sovuq, qish, qor deb o'tiribmiz. To'g'rimi, qo'ng'chi? To'g'ri. Yine Eyüp Sultan гостиница si ham ishlatib turibdi, halol. Lekin yangi onni qiz piz kadi padi degan gurungga to'g'ri kelmaydi bu yerga. Bu yerda только shu yaxshi uxlab turaman desangizlar, kelaverasizlar. Hamma o'zi qo'ng'shilar bizani bu yerda yomon odam yo'q. Xizmatdamiz.